Ko'rinmayaptimi? Yo, salom salom hammaga. Men sizlar bilan Amir Minecraft kanali, bugun sizlar bilan mazza qilib Minecraft o'ynatmoqchi harakat qilamiz. Va biz o'yinni boshlashdan bu tugmasini bosib unutmang, o'yinni boshlaydi do'stlar. Va mana do'stlar, Nasr akamni ham to'g'rilab oldim. Xo'p, endi nima qilamiz? Juda yomon havo bo'lyapti-da. Voy. Xo'p, mana, okey. Tak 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 tak. Kim u? Men. Umar, qandaysan do'stim? Sayohatga chiqamizmi? Ha, da, yur ketdik. Hozir men narsalarni tayyorlab chiqay. Nima demoqchisan? Nima deganingni tushunmay qoldim. Voy. Xo'p, hozir men narsamni qilib chiqay, to'xtab tur shu yerda. Xo'p, qani men narsalarni olaman. Menga mana shu narsalarning barchasi kerak bo'ladi. Xo'p, ozgina non, steak, kiyimlarim. Mana bu ikkitamizga narsa solaman. Ikkita kirka bo'lib ketibdi. Xo'p, zarar yo'q. Xo'p, bizga mana shular va mana bular bo'ldi. Ketdikmi? Ketdik. Qayerga sayohatga chiqamiz? Qo'limdagi narsa qo'yay. Cho'ntagimga ketdik. Qani sen boshla yo'lni. To'xta, daraxtlar orasida. Stop. Men kiyimlarimni kiyib olay. Oy, kiyim, paypog'im. Ovqat. Hop, yugur. Ya, nimaga yurmayapsan? Oy, suvgacha. Voy. Ovqatingni oldingmi? Yo'q. What the? Ya, xo'p, mayli, o'zimda bor. Ketdik. Qayerda sayohat qilamiz? Bilaman. Ya! Ya! Nima? Yo'q, ana kravatim qolib ketibdi-yu. Xo'p, qo'ylan, jurnalni ishlab olaveraman. Zarari yo'q, omonatchilar. Xo'p, ovqat yeb olay. Senga ovqat mana. Xo'p, bu yoqqa keling. Qayerdasan? Keyin. Umar qayerdasan? Men bu yoqda nima qilaylik deb, mana shu yerda, mana shu ochiq havo. Yo'q. Daraxtlar orasidami? Yo'q. Cho'lda! Men ham aytyapman-yu. Cho'lga boraylik deb. Yo'q, cho'lga boraylik, yur, cho'l bu yoqda-yu. Xo'p, mana shu borguncha bizga pauza qilib o'tamiz. Nimasi, uyning yonida baribir. Qo'y. Xo'p. Yo'q, qo'y kerak emas, baribir uyning yonida o'tamiz-ku cho'lga. Xo'p, obunachilar, bo'lmasam nima qilib turaman, pauza borgunchamga. Voy, bu charchab ketdim. Cho'ldami? Voy, suv bor ekan. Xo'p, mayli, bu yoqqa men chodirlarimni nima qilaman, yoyaman. Okey, televizor, lekin mazza qilib ko'ramiz. Lekin bu yerda to'q yo'q-ku. Seniki ana bunaqa zamonaviymi yoki? Zo'r, nimani? Xo'p, qani bu yerda men solishni boshladim, ey. Qayerdasan? Voy, men jinni yurishni. Umar! Kalla baram bu yoqda, joy solamiz. Kallasi yar, kalla baram. Qayerda? Mana ochiqlik bor bu yerda, mana. Qara, senga hozir sandiq kerak bo'ladi bizga. Yo'q, sandiq. Men yum yo'q-ku. Nima? Kiyim? Yey! Da o'zim solib beraman u joyini. Yo'q, problema yo'q unda. Meniki bu. Mana bo'ldik obunachilar, ko'rayotganingizdek. Mana bu do'stimizdan bor ekan. Mana menda umuman ketgani yo'q. Xo'p, televizoringga qo'yaylik, ozroq ko'ra. Ke, menga tashla televizoringni. Yotoqxonam qani? Bu yoqqa qara. Jihozi bor ekan. Ha, aytguncha mana bu gulni hatto oldingiz desanglar, mana bu do'stimizda bor ekan. Meni yotoqxonamni tashlaganingiz nima? Nima bor ekan? Ey, sen jihozlaring-ku, nima? Jinni. Nima deydi? Hozir tashlab kelding-ku axir. Qani, davaymi? Televizorni qo'yaylik-da, ke. Kirgam yo'q. Menga ber, o'zim qo'yib yuboraman. Yo'q. Menga ber. Yo'q. Bersangchi. Ya bitta aytaymi? Ya qo'yaver. Menga ber, iltimos. Ay. Menga ber. Nimaga? Bo'ldimi? Da bo'ldi. Kelib yo'qqa o'tiramiz. Qani hozir o'tirgich ishlab olay. Zarar yo'q. Ishlaymiz. Qani bu yoqni biz nima ko'ramiz? Men Minecraftni ko'ramizmi? To'xta, hozir orqasini ham qurib olaman. Mana. Mana. Mana chiroyli chiqdi. Men shunaqa qilaman. Da qani ko'ramiz mana Minecraftni. Xo'p, yo'q, hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan Minecraft kanaliga qadrli obunachilar. Men sizlarga bitta bug ko'rsatmoqchiman. Bo'ldi, ketdikmi? Judayam xafa bo'lib ketdi boru. Video ko'raverishdan vaqt qoldi. Men survivalni ko'rdik. Opa. Judayam yaxshi. Bana bilan biz to'xtab turaversin. Baribir kechda video ko'ramiz va okey, bu meniki. Kiming bormi? Zo'r. Xo'p, men ozgina dam olaman, okey? Okey. Voy, soat necha bo'ldi? Voy, uchun nima qildi? Bu yoqqa kel, o'ldiraman seni. Bu yoqqa kel. Voy jinni. Ya, bu yoqqa kel hozir. Bu yoqqa kel. Var, sen jinnisan, voy jinni. Bu yoqqa kel. Men senga boltadan yeysan. To'xta. Do'st. Do'st bir-birini urmaydi bilsang, voy jinni. Bu yoqqa kel, televizorni kattalashtiramiz. Nimaga? Bo'ldi, qo'y, bitta ikkita qo'y. Davay. Bitta ikkita degan nima u? Ikkitasini qo'yib o'tga bo'ldi keyin. Bo'ldi degan nima u? Bo'lsangchi. Bo'ldimi? Da bo'ldi, qochib tur endi. Mana bunaqa antennasi bo'ladi-yu. Antennasi shunaqa qilib qo'yamiz hozir mana. Mana bitta kiyimiz. Yo'g'iga bitta qo'yamiz. Pastga tushamiz, yaxshi. Voy jinni! O mana anavga o'xshab qoldi, multiklarda bo'ladi. Buzamiz. Buzamiz. Kallang yuray. To'ba, to'bing. Kaptok yo'qmi senda hali? Ne unda? Sen bu qilsa urishsam birga bir boqqa qilich bor ekan, aytib qo'yay. Urib ketgan, bu yo'qlasan bu yoqqa. Ye, qochishing qala, qochishni. Bu yoqqa. Yana qochishni qara. Ay, Gulxan yoqaylik, jinni. Gulxan. Kel, Gulxan yoqaylik, mana bu yerdan sekinlik bilan Gulxan. Ya bitta nima aytaymi? Yo'q, aytma. Yo'q, bu qoching. Kel. Nima? Qochib tur. Voy kallasi yonib. Va tayyor obunachilar, mana ko'ryapsizlar o'tiribmiz. Nimada yoqamiz? Nerga bor-u? Mana siqlik. Cho'lda, cho'lning o'rtasida siqlik bor-u. Voy kallasi yorib. Yarim miya. Bu yoqqa. Kichik miya, kichikmi yoki shuncha. Voy yog'iga ketyapti. Ha? Ya. O'lganga bilmay qolsam, olib bitta turaymi? Yondi! Men bu yoq. Voy. Voy. O'tirgishni ham yerga tepadilar. Yashamacha xonaymizmi? Davay deyman, sanayman. Siz chodirda. Da. Chodir poda kerak. Men televizor ko'rib o'tiraman. Televizor ko'rmayman men. Yo'qmidi bor o'g'lim. Chodirda. 1 2 3 4 5 6 7 deb sanab tashlasammi ekan? 10 harakat yashinmagan kal bo'ldimi? Bo'ldi. Davay ketdim men. Qani. Okey, izlaymiz ukam Umarni izlaylik. Kajonimizni. Qani do'stlar, agar o'lib ketadigan bo'lsak, spawn bo'yicha o'rab nima qilamiz? Xo'p, topish kerak endi Umarni. Umarni qayerda ekan u ko'rsa. Albatta. Umar, qandaysan? What the fuck? O'tirgan joyida. Endi sen nima qilding bu yoqqa? Bu yoqqa. Bo'l, to'xta. Urush yo'q. Yo do'stlar, ikkinchi qismini bilmayman, chiqaraymi? Kommentariyaga yozib ketinglar. Katta xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, like va obuna bo'lishni unutmanglar. Xayr.